Turibsizlar. 7 gektarlik joy topib qo'yganmiz. Buni ichida angarlari bor. Angarlar тёплый пол bo'lgan. Angarlarimiz общий necha kvadratligini bilmaymiz, lekin общий joyimiz salkam 7 gektarlik joy. Gazi, suvi, свет i bor. Uzoqroq muddatga joy so'raganlarga shahar markazidan, Farg'ona shahar oblgazni oldida, taksi parkni oldida, metanni oldida, kottejlarni oldida. Past raqamli egalari telefon qilaverasizlar, bemalol mana shu joyimizni berib yuboramiz. Aytganimizdek, gazi, suvi, свет idan muammo yo'q, kanalizatsiya ham bor. Ishlab chiqarish qilasizmi? Xohlaganingizni qilsangiz qilaverasiz. Pulini bersalar ham bo'ldi. Kirishimizga chap qo'lda ofislarimiz bor. To'g'rida qorovulxonalarimiz bor, hamma sharoit bor, oshxonasi bor, tualet санузел i bor и ishlab chiqarish uchun angari bor. Angarimiz aytganimizdek 100 foizli тёплый пол lar bo'lgan. Sharoit bor ishlaydigan odamga, ishlaydigan odamni o'zi yo'q. Pastki raqamlarga telefon qilaverasizlar. Просто telefon qilsalar ham bo'ldi. Xudo xohlasa, подписка, layk esdan chiqmasin. Tanish bilishlarga jo'natamiz. Поддержка qilib tursalar ham, Xudo xohlasa, sog' bo'lasizlar.